Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizning zo'r места sida, ya'ni Областной роддом i yonida yangi qurilgan 4 qavatli binoni birinchi qavatida bir xonali 45 kvadrat metr bo'lgan yangi kvartira bilan tanishib o'tamiz. Remontdan chiqqan tayyor xonadon, to'g'ri kirib yashaydi. Dokumentida muammosi yo'q. Orientirni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yerda Мединский, Областной роддом, Mister Food tarafimizda ajoyib место da joylashgan. Bu tarafimiz Al Xorazmiy ko'cha, Majburiy ijro byurosi, keyin Kapital bank, Anar bank, hammalar o'ng'ayli zo'r место da. Transportlardan muammosi yo'q. Bu yerdan 13 Al Xorazmiy ko'chamizning 3 marshruti o'tib turibdi. Dehqon bozor ham hammalar o'ng'ayli yerda joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, местоположение si umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yon atrofida bog'cha, maktablardan muammosi yo'q. Дом imizga yaqin yerda bog'cha ham bor, maktab ham bor. Hurmatli vatandoshlar, Salaraqda Al Xorazmiy maktab, yana bu yerda bog'cha, keyin Salaraqda yana bir bog'chalar bor. Hurmatli vatandoshlar, xususiy davlat bog'chalari bor, hurmatli kanalimiz a'zolari. Ham kvadrat metr 45 kvadrat metr, dokumenti 100% tayyor. Qani ketdik esa birgalikda ko'rib, tanishib o'tamiz. Bismillah deb kvartiramizdan berib keldik. Kirgandan beri kafel qilingan, oyoq tiylari bir akkurat turishi uchun, yuvib sevib olgandan o'ng'ayli bo'lishi uchun ham тёплый пол qilingan. Xonadonimiz oshxonasi, bu yerlar koridor joylari тёплый пол, санузел ham. Bu yerda раковина ham qo'yilgan, ya'ni chiroylisidan аккуратный variant deyin. Kafellar ham qilingan. Rozetka joylari bor, включатель lar ham yaxshisidan qo'yganlar. Bu yerimiz oshxona o'zi. Bu yerda devor перегородка bo'lgan, olib tashlaganlar перегородка ni. Bir zamonaviy uslubda bir студийный oshxona qilish uchun. Bu yoqda asosiy xonasi. Bu yerda yana тёплый пол, kollektorlari, elektrik avtomatlari bu yerda o'rnatilgan. Hurmatli obunachilar. Har xona uchun, oshxona uchun отдельный санузел uchun, koridor joyi uchun, galogenlar uchun отдельно qilingan. Hurmatli vatandoshlar, birinchi chetdan ko'rsatib boraveramiz. Suv, свет, gazga gap turibdi, dokumenti tayyor, muammosiz оформление bo'ladi. Bu yerda душевой qo'yganlar, oyoq taglari kafel ham, тёплый пол, devorlar ham kafel, потолок lar натяжной, galogenlar bor. Bu yerda esa дымоход joylari, раковина lar, unitazlar ham qo'yilgan. Suv qizdirish uchun Ariston ham baynang. Hurmatli vatandoshlar. Ajoyib tayyor xonadon. Bir xonani qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, mulkiyatini yoniga olib kelamiz, o'zlari bilan so'rashib, kelishib qilaverasizlar. Bu yerda кухонный mebel места lari, мойка uchun issiq sovuq suv, kanalizatsiya точка lar, gaz точка lar, ham gaz plita uchun. Тёплый пол dan tashqari registrlar ham mana ko'rib turgansiz, yaxshisidan o'rnatganlar registrlar ham. Aynalar plastmalardan подоконник lari bor. Zamonaviy bu yerda настенный двухконтурный отопление qo'yilgan, stabilizatorlari bor, reduktorlar ham qo'yilgan, yana gaz точка ham kelgan отопление miz. Обой lari моющий Ottocento обой lardan foydalanib qo'yibdi. Oq цвет idan потолок larimiz esa galogenlar ham qo'yilgan. O'rtalar, hurmatli obunachilar, yana натяжной bo'lgan матовый oq натяжной lardan foydalanib qo'yibdi. Bu yerimiz asosiy xonasi 3 o'na 560 razmerda tushgan. Tarafimizda televizor uchun rozetka joylari bor, devorlar, обой, яркий обой lar, hamma odamni ko'zini xortmaydigan, odamni qiziqtirmaydigan oppoq цвет idan foydalanib qo'yibdilar. Oyoq taglari laminatlar yayilgan. Bu shu bir ishxonamiz тёплый emas. Registrda qizadi. Qanday yerlar тёплый пол qilingan. Narxi 300 million so'm aytilib turibdi, hurmatli vatandoshlar. Ustida yarashadigan yeri bor. Orientiri Областной роддом i yonida yangi дом ni birinchi qavatida 45 kvadrat metr bo'lgan bir xonali kvartira. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosmaganlar bo'lsa, layk bosib, qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlar qo'ldan kelgancha arzon, ajoyib xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.